Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun sizlarning e'tiboringizga iste'dodli aktrisa Munojat Alimbayeva haqida ma'lumot beramiz. Teatr va kino aktrisasi Munojat Alimbayeva 1981-yilning 2-noyabrida Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Aktrisa oilada 2-chi farzand bo'lib, bir akasi, bir ukasi hamda aktrisaning bir nafar singlisi bor. Qahramonimiz 9-chi sinfni tamomlab, Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika oliygohining qoshidagi litseyda tahsil olgan. Litseydagi o'qishini yakunlagach, Toshkent davlat tibbiy oliygohiga kirmoqchi bo'lgan, lekin taqdir taqozosi bilan imtihonlardan o'ta olmagan. Shundan keyin u tikuvchilik kurslariga tahsil olib, bir muddat tikuvchilik bilan shug'ullangan. Munojat Alimbayeva yoshligidan san'atga qiziqqani bois, keyinchalik Toshkent davlat madaniyat oliygohiga o'qishga kirgan hamda musiqalik teatr aktyorlik bo'limida tahsil olgan. Ushbu oliygohning 2-kursidan boshlab, ya'ni 2001-yildan Muqomiy nomidagi O'zbekiston davlat musiqiy teatrida aktrisalik sifatida ishlay boshlagan. Munojat Alimbayeva aktrisalik sifatida Jaydari kelin spektaklidagi obrazi bilan xalqimizga tanilgan. Aktrisa faoliyati davomida hozirgacha Tundan tonggacha, Zebuzar, Eri bermoq, jon bermoq kabi o'nlab film va seriallarda o'zining rollarini ijro etgan. Bundan tashqari ushbu san'atkor xonanda sifatida ham ijod qilib keladi. Aktrisaning shaxsiy hayoti haqida aytadigan bo'lsak, u 2006-yilda turmushga chiqqan va bugungi kunda 2 o'g'il va 2 qiz farzandi bor. 39 yoshda bo'lgan aktrisa Munojat Alimbayeva bugungi kunda farzandlarining tarbiyasi bilan bir qatorda o'zining ijodiy faoliyatini ham muvaffaqiyatli davom ettirib kelmoqda. Roligimiz so'ngida ushbu aktrisaga mustahkam sog'liq, hayot va oilaviy xotirjamlik, kelgusidagi ijodlarida esa ulkan-ulkan yutuqlar tilab qolamiz. Do'stlar, videoroligimiz shu yerda o'zini hosil etadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va kanalimizga ham obuna bo'lishni aslo unutmang. Thank you.